assalomu alaykum halilaning <laughs> qadrli kuzatuvchilari <laughs> hozir biz andijon viloyatidamiz mohidal opamni xonadonlariga <laughs> tashrif buyurganmiz Onkologiya eshigini tagidan 4 marta qaytib keldim 4 marta qaytib kelib bir kelganimda natijasini ko'rganim borda tashqariga chiqib samarqandda ilon zahari bilan <laughs> davolar degan narsa telefonimga qadan ham kelib qoldi haligi narsa men ko'rdim bolam toshkentga yetolmayman og'riyapman chidomaan desam toshkentdan natija ololmadik umuman natija ololmadim mana analiz qog'ozlarim hammasi shunday yuraman agar uni shunday qo'yib yuborsam shala tushib ketadi doktorlar ham necha marta qo'qib ketgan ichganimdan keyin to'g'risini aytsam sakkiz kun bo'lganda o'zgarishni bildimda assalomu alaykum halilaning qadrli kuzatuvchilari hozir biz andijon viloyatidamiz mohida opamni xonadonlariga tashrif buyurganmiz assalomu alaykum alaykuslom yaxshimisiz opa sogliqlarigiz yaxshimi charchamayapsizmi uloga shukur opa tinch rahmat olloshukur qo'ng'iroq qilgandingiz bir chiroyli natijalarim bor siz bilan bo'lishmoqchiman izjon deb o'shaning uchun oldingizga kelgundik yaxshida umringiz uzoq bo'lsin joningiz sog' bo'lsin agar kattalik bo'lmasa shu o'zizdagi o'sha kasallik boshlanish tarixini ozgina gapirib bersangiz qanaqa qilib boshlandi o'zi qayerdan bilib qoldingiz va kasalligingiz o'zi nima meni kasalligim ana shu nima qo'ltiq ostida chiqqan birinchi qo'ltiq ostida narsa paydo bo'lib qolgan narsa paydo bo'lib qolganda e'tibor bermay yuraverganman men ishlar edim tushga kelib yuraverganman ana shundan keyin keyin sekin sekinlik bilan u kattalashaverdi kattalash overdi kattalashuda bitta tomirimni tortib qoldimd mayli bitta tomir уже qoldi qo'lim yaxshi nima nimama qimlamay qoldi ana shundan boshlandi undan keyin qo'rqib yuraverdim qo'rqib yuraverdim onkologiyaga borsa bo'lmaydi onkologiya yomon joy dedim to'g'risi onkologiyadan qo'rqdim onam rahmatli borganda onam rahmatli davolang akalarimga aytsam akalarim ham ular vahima qilishyoi onam ana shundan o'tib ketgan deyishib endi bundan nechi yil bo'ldi unga aanaqa qilib onkologiyani eshiginin tagidan to'rt marta qaytib keldim to'rt marta qaytib kelib bir kelganimda borganimda namanganda shifo degan joy bor ekan uni topib keldimmi unga bordim undan besh oy dori ichdim besh oy dorisini ichdim ekan bir kunda o'n sakkiz xil narsa ichar edim qator qo'yib olardim besh oyda battar <laughs> qilib ubordi <laughs> hali meni ko'tarib yubordi vashe ko'tarib yubordi uzr tushunishim bo'yicha doktorga bormasdan turib analiz aniq diagnoz qo'yilmagan siz shunday shunchaki bordiz to'g'rimi uzi apparat qog'ozi bilan bordim xolos uzi apparati nima qog'oz chiqarib berdi sizga ana shunda nifa tugunlari tugilgan deb anaqa deyishgan onkologiyani oldida uziga tushdim lekin kirmadingiz kirmadim keyin yana uyga borm besh oy aga qatnadim namanganga besh oy qatnadim qatnab boribklibdm bir oyda bir borib kelib ichaverdim oxirida umuman yana y undan keyin o'tirib o'tirib yana bordim onkologiyaga borib keyin ko'rindim ana shu tayanch harakatlari degan nimasi bo'lar ekan xonasi ana shuga kirib ko'rindim an shu yera vrach qizga xotin kishi ekan ko'rinandim u xotin okay. opa dedi biopsiya olamiz dedi palon qilamiz po'kin qilamiz deb bir dunyo narsani yozib berdi muncha qog'ozga maaat analizlar topshirib kelasiz dedi tashqariga chiqib samarqandda ilon zahri bilan davoarkan degan narsa telefonimga ham kelib qoldi haligi narsa yana ketdingiz samarqandga samarqandga bordim men keyin samarqandga ikki oy qatnadim ikki oy bordim haligi yerda shu yerda dorisini olib kelib ichib manu yerda ham juda ko'pchilikka nima qilib ybordimuni tavsiya qilib borib ichib olib kelib undan ziyon ko'rmadim ollohga shukur jigarimni ishig'i bor edi haligi jigarimdagi ishiqni qaytarib yubordinimaga hmm. bezimga ta'sir qilmasa ham uyoqlarimga organizmimga ta'sir qildi bolam undan keyin keyin kelib ikkinchi oy ichayotganimdac umuman iloji bo'lmay qoldi kasal odam ayniqsa mana onkologiyada kasalni endi ko'ryapman oldin ko'rmaganman oxirgi oh, darajasida dod deb yig'lashar ekan xuddi shunaqa yig'laydigan bo'lib qoldim og'riqqa chidlmasdan hammayoni buziboradigan bo'lib qoldimda qancha shu narsa davom etdi umuman bir oy bir oy ham emas bir o'n besh kuncha anaqa bo'lib yig'ladimmen o'zimn bir dona singlim bor qishloqdan tashqarida naryoqda o'tiradi kelinim telefon qildi telefon qilib xola dedi buam hechham bo'lmayapti onkologiyga borgani unimayapi kelsin so'kib yurib olib chiqib ketdi so'kib yuribundan keyin bitta akamga telefon qilgandim akam moshinasida tezda yetib kel dedi olib borsak remont ekan onkologiya remontga tushib qolgan ekan akam s u yoqqa yugurib <laughs> bu yoqqa bitta vrachni topdi undan keyin onkolo topgandan keyin haligi vrachni oldiga olib kelisha olib kirihdi ertaga kelsin dedi beapsiya olamiz <laughs> <laughs> hali analizlarni yozib berganda topshirib qo'yganman lekin topshirganimdan keyinham javobiga bormadiz javobiga borib javobini ham olib kelib qo'yib qo'yganman qo'limga nimani haligi manaqa nimadan analizlardan o'tib keling degandi lekin borib bip oldim an shunday oxiri oh, keyin akam bilan singlim mekam bo'g'izlashdi meni men doddeyman nimaga desa ayam ashu yerda nima bo'lganmi yo'q men ayamni boshiga tushgan men tushunmayman men akam katta akam yig'lab yurib keyin olib kirdi olib kirib ertasi kuni olib borib biopsiya oldirishdi işte, una biopsiyani ham qiynalmadim uchta i̇şte chay tushdi operatsiya qilib olishdi muncha çay joydan olibular nima qilasiz degani men ketoraman dedim desam aaram unashmadi yo'q opa bir kun yotmaysizmi yotmayman dedim men boльницаda yotmayman dedim keloadiman hech nima bo'lmadi uyga kelib kelinim qaradi o'n ikki kunda kelasiz deyishdi işte. o'n ikki kundaa keyin borsam natijasini ko'rgani bordikundan keyin anaqa ah, karsinoma ekan de işte, de de ney, deyishdi deyishadi undan keyin bu yoqqa olib chiqqandan keyin bitta katta vrach kishi bor ekan komil aka ahmadaliyev deb komil aka bor ekan haligi kishiga olib kelib ko'rsatandik ko'rib turib noto'g'ri emasmi dedi u kishi endi haligi ko'zi pishib qolgan odam ekanda ma de. dedi bezimni ko'rib turib tashqaridada nimani yani, ko'rib turib o'ylanishdi ros o'ylanishdi detiar toshkentga borarmikinsan deydishumana o'g'limuashu toshkentda o'qird magistraturada an shu onkologiyani oldidan toshkent davlat universitetida magistratura olib boraman dedi uni meni toshkentga olib boradigan bo'lsam olib boraman dedi dedi men ko'rdim bolam toshkentga olmayman og'riyapman chidaolmayman desam singlim ham turib oldi singlim erini moshinasi bor u kelib turib oldeyin olib boramiz ketdik toshkentga toshkentga olib borib bies, qilib bergan qog'ozimizni nimamizni analizimiz olgan analizni работчийsini beribdi bizga man bolnitsadagilar onkologiyadagilar u ga olib borsak bo'mas dedi siz dedi shamga o'ralgani bo'ladi dedi ashuni olib keling dei voy o'lay dedim i halii bu bolani boraman bo'lmasam dedi men borib yana boshqadan borib olib kelaman andijondan dediyo'q men ham ketaman endi dedim narsalarni tekshirtish toshkentdan natija ololmadik umuman natija ololmadikeyin katta o'g'lim rossiyada edi u keyin mana unaqa mana bunaqa degandim andijondagi nimalar bilan tolashib tortishib vrachlar bilan rosa yomon tortishib ni analiz qog'ozlarim hammasi keyin moskvaga jo'natdi moskvaga jo'natgandan keyin moskvadan bir degan ayoldan javob keldi javob borgan bolamga borganda bolam uni bu yoqqa tashladikeyin kelib vrachga ko'rsatgandim ana shu orisi назначенияi bo'yicha menga назначения qilishdi ana shu orisni yozib berganlari bo'yicha ollohga shukur u yerda ham yomon bo'lmadim hech ham yomon bo'lmadim beshta химия olganimdan keyin oltinchisiga borganimda doktor ko'ribtuib bezing yo'q dedi shunsh hech qanaqa bez yo'q senda nohot akam ellikka kirishimga ikki kun qolgundida rosa yig'ladim men ellikka kelganimda dedim yarim asr yashaganimda men allohim shunaqa qaytib berib yana dunyoga kelibmanda unda dedim desam doktir hamha dedi sen dunyoga qayta kelding bezing umuman yo'q dedi birham so'yindim bir ham so'yundim hali rosa qalin qor yoqqan yili edi ko'chaga chiqib kelib olib ko'chaga chiqib ketvoibmanyana qaytarib undan keyin olgan хим nurlarim ham ana shundan keyin oldim baribir keyingi nimalar unchalik ta'sir qilmay qo'ydi menga o'ehtiyot <laughs> qiankeyin o'zim o'zimga o'zim qildimda o'zimga o'zim jabr qildim endi yani, e, avval xudo da, ollohdan endi yani mana shu narsa peshanamga yozilgan ekanki ko'rmasdan ilojim yo'q ko'raman ekan yani. anaqa bo'lgandan keyin oldim xiмиasini ham oldim nu ham oldim man anaqa bo'lib baribir ximiya olganimdan keyin yigirma kuncha yaxshi yuraman undan keyin yana boshlana oladim ikki oyda bir bor ximiya oldim hozir yana ikki oy mana хimiya olganimga endi unaqa o'zgarmayapti yaxshi endi ana shuni olgandan keyin bu buyoqqa kelib nima qilib yurdim ko'chaga chiqdim qorlardan ana shu mahalda o'g'il uylayman deb yana janqib ana shu mahalda boshlaganman qishda qoldikechiqib ketaverdimqsaboraverdim boraverdim yana qaytalatib undan keyin metastaz yerda bor edi o'zimni bo'ynimda narsa bor edi menchalik narsa bor edi tochka bor edi xolos bu ikkovi teng binoga kelgan bo'lmasa lekin man bo'ynimdagi qo'zg'almasdida ana shundan keyin qo'zg'alibi o'sha payt qo'lingizni qimmat olarmidingiz o'sha payt qo'lizi yaxshi qimmat olarmidingiz qimatomas qo'lim umuman qimilamas aytyaman qo'lim mana shu bor edi nima ish manshur edima shu yerdan boshlab mangacha bo'mbiro o'zo'lib ketgan mana qo'lim manday omasdiku mana shunday qilibt banday qilib ushlab mana shunday ushlab shunay yurdi agar manauni shunday qo'yib yuborsam shalapia tushibketadi doktolar ha necha marta qo'rqib ketgan qo'lim tushib ketganida iиy ni olgangizdan keyin jarayonlar qanaqa ketishi yana keyingisidan keyin keyingisian keyin ham yo'q yaxshi bo'ldi mana qo'lim kaptlarim qimirlab sal nima bo'lib roaushlaydigan bo'lib qoldi yarab qoldi qo'lim arqalay ana химan keyin nurdan keyin yaxshi yurdim nurni menga ta'siri yaxshi bo'ldi lekin uzoqqa bormadi nurni ta'siri bo'lar ekan bo'lmas ekan to'xtatganimdan keyin <minsip> uch oy to'rt oygacha yaxshi yur yurdi hechham qiyinlanmadim <minsip> boshqa bo'lmadim yaxshi yuraverdim undan keyin <minsip> yana baribir qaytalanish bo'laverdi baribir qaytalanish bo'laverdida og'riq bo'laverdi halilani ichishdan oldingi <minsip> ahvolingiz qanaqa edi bu dorini ichmasimdan oldin mana shunaqa og'ri kuchlik edi og'riq kuchli edi og'riq kuchli edi qo'lla harakatlar bormidi qo'lim harakati bor mana shunday yurar edim lekin qanday desam bo'ladi manda tushirolmasdim mna tushmasdi qo'lim pastga baribir harakat kam edi kammanr tortar edi bor ed mana shunday o'shanda ish ish bor ishi bor edi mani mana shu oralig'ida ishi bor edi mana ish bor haliani qayerda ko'rdingiz birinchi navbatda reklamasini instagram telegram telegramda mana biz andijon nima vodiy bozor bo'ladi vodiy bozor borda biz andijonda nimasida ana shuni telegramga ulangan edi ana shuni ko'rib turib keyin nimaga nima anaqa

uni ko'rdim yana nima qildim slar kuzatdim meni bundan foyda bundan ham foyda bo'ladimi bo'lmaydimi qo'yinglar dedimda de chiqib ketdim nimadar gruppalardan chiqib ketdim haligi de, bularni ham dadini eshitib o'zimni o'zim asabimni buzmay dedimda de, u chiqib ketdim undan chiqib ketib yana yana bir kun ash telegramda vodiy bozorni ko'rib tursam yana shu reklama chiqib qoldi haligig yana kirdim nimalar o'zgarishlar bo'ldiki keyin deb yana kirdim keyin naqa video nimalarnishunda ko'rib qoldim kirishlari ko'rib undan keyin yana ko'rib ko'rib sizga telefon qildim nohot aka bir yarim oydan keyin telefon qildim siz nimadan yozdim telegramdan yozdim yozdimhalilar yetib keldi qo'lingizga qo'lizgaiste'mol qilishni boshladingiz nimalar his qilishni boshladingiz men a shu kuni yig'ladimu sizga ko'chada dorini olayotib men a shu nimada qandaydir an shu narsaga umid bog'lab qoldim to'g'risida qandaydir ichimdan mana shu narsaga umid bog'landi olloh menga shunaqa yo'nalish berdi onam rahmali nima voqea bo'ladigan bo'lsa uyda ana shu narsani bir o'n kun o'n besh kun burun tushimga kirib ayon qiladi <laughs> haligi narsani shunday qo'limni ko'tarib mana qo'ling ishlayaptiyu dedi mana qo'limni tepaga ko'targina dedi aya og'riydi yo'q og'riydi desam ko'tar tepaga dedi ana shunda ham unamayaan day unday bunday qii sekin voy aya ishlayapti kan dedim onamga de onam ana shunaqa dedi sen ichishing kerak ana shu dorini dedi ddi aya endi tovba qildim murosshipo bilan yomon urushib ketganmanda ana shu kishi bilan urushganman de tushimda onam bilan shunaqa gaplashdim undan keyin kelinimga zuhraxon ayam mana shunaqa dedi desam va oling dedi oling dedi bizcha mablag'im hatta dedim endi yo'q emas allohga shukur bor yo'q deyish noto'g'ri nimaga desa nima beryapti olloh lekin bu buyog'ida yana boshqa ishlarim bor bolalarimni anaqalari bor anaqalari bor dedim desam va bollarga yo'q dedim qiyinda bolalarni qiynab qo'yaman o'zi buyog'ia ham ancha химия bekarga boshqa deyiladiyu lekin o'ziga yarasha химияni to'g'ri bekorga oldim hech qachon pulga olmadim men undan oshkunlik qilmayman lekin barbir orqasidan baribir chiqimi bo'lar ekanda i o'zini olganingiz bilan boshqa dorilari boshqalari pul ekan anaqa qilib dedim ikki yildan beri bolalarni ham qiynab kelyapman dedim degandim yo'q och qilib olamiz dedim ashuing uchun sizga ham yig'lab gapirdimda shu kuni bering endi de tashlab ketsin deb aanaqa bo'lib uni olib ichdim işte. ichganimdan keyin to'g'risini aytsam sakkiz kun bo'lganda qorin ichganimda o'zgarishni bildimda man qo'lim may tortadi bunday tushib qoldi qo'lim ham odam yetib odamola yetilaydigan bo'lib qolibdi mana dedim degdim undan keyin desam foydasi bo'lyaptikan dedi endi man bo'ynimdagi bez manga mana manga kelib qoldi hozir mana shu yerda qoldi man yoqqa ko'tarilyapti dedim onkologiyaga bordim onkologiyaga borib ko'rsatundim bezing kichrayyapti ekan dedi h ancha kichrayib qolibdi dedi dedi nima dori qilding hech nima qilganim yo'q yemaolib ketdimu dedim boshqa gapni gapirmadim men haligi muroshi bolalarga borganimni bilganim uchun so'kkanda doktor yana shunaqa ilashib oldingmi desa ichim og'riydi o'zimni o'zim ayadim haligi doktorni gapidan anaqa qilib aytmadim unga anaqa qilib kelganimdan endi undan berigi bugun boraman deb harakat qilgandim bugun endi mehmonlarim bor ekan borolmadim joning sog' bo'lsin halila mahsulotini ichganingizda og'riqlaringiz qoldimi boshda qolgandi og'riqlar qoldi boshda og'riq qoldi ishlar qaytdicha ko'z tegmasin ishtahalarizchi ha ha kecha kuni kim bittasi kulib nima yeysi degandi bitta qo'yib so'yib olib kelib bersalar indmay yeyyboraman dedim ko'z tegmasin ishtahalar ishtahalar joyiga qaytdi ham rosa yaxshi ko'ngil aynishli yo'q ko'nglim aynishi bir bo'ldi men nimadan ko'ri endi to'g'risini aytaman mana endi eshigimda hayvon bor sariyag' kuydirib qo'ygan ekan kelin endi hali sariyog'ni yeboibmanda keyinbu bu ham aytdi buasiz sariyog'dan nima bo'ldiz deb aynadi dedi shundanmikin dedim qiynaldim ko'nglim maynida boshida emas keyin yaqinda aynadi yigirma kun yigirma beshinchidan ham o'tgandan keyin bir oydan keyin siz yeb qo'ygan narsangiz ham bo'lganda bu narsao'timda tosh bor'ha uchun shunaqa bo'lgan bo'lganaedim xarila mahsulotini hozir iste'mol qilganingiz uchun afsuslanmaysizmi yo'q ko'gliz so'qmi hlila mahsulotidan xudoga siz rahmat mahsulotidan halila mahsulotiga roziman hozr eski holatingiz bilan solishtirganda halila mahsuloti bilan yangi holatingiz nechi foiz o'zgarish bo'ldi deb o'ylaysiz menimcha hozir unaqa rosa ko'p baland foiz emasu yigirma foiz yigirma besh foiz o'zgarish bor nechchi kunda hozir bir oy bo'ldi bir oyda yigirma besh foiz o'zgarish bu juda katta natija baribir bir oydan ham o'tdi to'rtinchida bir oy bo'ldi ichganimga undan beyog'iga endi yana ichyapman hozir ko'z tegmasin iloyim xayrli bo'lsin davomiy bo'lsin aytganingiz kelsin oxirigacha bo'lsin ilohim tez kunlardan xudo xohlasa shu kasalligingizdan asar ham qolmasin aytganingiz kelsin joniz sog' bo'lsin sizga rahmat suhbatlashganingiz uchun vaqt ajratganingiz uchun rahmat shu endi halila kompaniyasi bir duo qilib bersangiz duo olmayman deb qolaymi duo qilib bering chiroyli qilib chunki sizni duolaringiz kerak bizlarga ilohim omin hamisha boshlangan ishinglar allohim ilgari qilsin allohim hamisha bardamom qilsin nima niyat qilgan bo'lsanglar niyatinglarga yetinglar mana shu kompaniya ham umri uzoq rizqi baland bo'lib hamisha kasal bo'lganlarda allohim sabab chiqsin mana shu kompaniyai hamisha nima niyat qilishgan bo'lsa hammasi niyatlariga yetishib nimani nima qilgan bo'lsa mana shundan sabab topay deganki inson qo'lini ochib duo qilgan kuo inson hamisha mana shu niyatiga yetib hamisha yaxshi kunlarda ko'rishlikka nasib qilib hamisha ilgari qilsin nin niyatinglar bo'lsa niyat siz ham rohatini ko'ring mana shunchalik odamlarga qo'lizdan kelgancha yordam qilyapsizmi doim <imle> sizga ham yordam qilsin olohim <imle> hamisha farzandlaringizni rohatini ko'rib yaxshi insonlar bo'lib yetishishlikka olohim hamisha nasib ro'za aylasin xush kelibsizlar sizni ham uzoq bo'lsin sizga rahmat joniniz sog' bo'lsin umringiz uzoq bo'lsin